endi xususiy sektor haydovchilik guvohnomasi uchun nazariy va amaliy imtihonlarni o'tkazish huquqiga ega bo'ladi bu davlat tomonidan tartibga solinadigan sohalarga xususiy sektorni jalb etish bo'yicha qo'shimcha chora tadbirlar to'g'risidagi prezident qaroriga asosan amalga oshiriladi uning qanday talablari bor ikki ming yigirma birinchi yil birinchi apreldan boshlab avtoototransport vositalari haydovchilarini tayyorlash qayta tayyorlash va ularni malakasini oshirish faoliyati bilan shug'ullanuvchi litsenziyaga ega bo'lgan tadbirkorlik subyektlariga barcha toifadagi transport vositalarini boshqarish huquqini beruvchi haydovchilik guvohnomasini olish uchun amaliy va nazariy imtihonlarni o'tkazish huquqi berildi bu bilan haydovchilarni tayyorlash qayta tayyorlash hamda ularni malakasini oshirish faoliyati bilan shug'ullanuvchi tadbirkorlik subyektlariga zamonaviy avtodromlarni qurgan holda ya'ni avtomatlashtirilgan avtodromlarni qurish jumladan avtomatlashtirilgan transport vositalari bilan ushbu avtodromlarni jihozlash davlat talablari qo'yiladi bunda to'liq inson omili cheklanadi nomzod transport vositasiga o'zi o'tirgan holda o'sha avtomatlashtirilgan avtodromda amaliy imtihonlarni topshiradi bunda transport vositasiga o'rnatilgan avtomatlashtirilgan tizimni o'zi haydovchini ya'ni nomzodni amaliy mashg'ulotlarni to'liq bajarilganligini nazorat qiladi va uni ball tizimida hisoblab boradi va amaliy imtihonni yakuniga asosan nomzodni imtihondan o'tgan o'tmaganligini ham o'zi avtomatik ravishda belgilaydi va belgilangan tartibda haydovchilik guvohnomasini olish uchun nomzodni rasmga tushirish hamda uni haydovchilik guvohnomasini chop etishga ruxsat beradi bu degani to'liq avtomatlashtirilgan avtodrom va imtihon olish tizimi yaratilgan bo'lishi kerak bo'ladi haydovchilik guvohnomasini olish uchun nazariy va amaliy imtihonlarni topshirish topshirayotgan nomzodlarni nazorat qilish davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmati xodimlari ishtirokida yoki ularning onlayn nazorati ostida amalga oshiriladi imtihonlarni ijobiy topshirgan nomzodlarga maxsus sertifikatlar beriladi maxsus sertifikatlar asosida ular belgilangan tartibda hududiy ro'yxatdan o'tkazish va imtihon olish bo'limlariga borib haydovchilik guvohnomalarini olib ketishlari mumkin bo'ladi ushbu tizimni yaratilishidan asosiy maqsad faqat er inson omilini cheklash yoki bir tizimni avtomatlashtirish emas balki hozirgi kündə, kündə kunda kundan kunga ko'payib borayotgan o'quv ta'lim muassasalarini nazorat qilish ham ko'zda tutilgan